Assalomu alaykum. Salomatligingiz yaxshimi? Tayanchli bo'lsam. Lib kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan G23 sana eng oxirgi formasini o'tamiz. Eng oxirgi formasiki, uje advanced level deb olish uchun G23 passiv ko'rinishini tushuntirib beraman. Intermediate dan balandroq o'rimin bo'lgan bolalarga bu qiziq bo'ladi, obligatsiyali. Bundan sal pastroq bo'lganlarga juda qiziq bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun like bilan qo'yib, buni oldingi videolarni ko'rib tursangiz bo'ladi. Mana men birinchisidan boshlab ko'ringlar. Okay. Gerundda passive active formada qanaqa bo'ladi? Biz sizlar bilan o'zi shu kungacha o'rganganimiz bu active form dedi. Ya'ni gerund o'zi shundoq kelsa bizda o'zi asosan active formda bo'ladi. U narsani biz passive ga o'tkazishimiz uchun nima qilishimiz kerak? O'zi passive form nimaligini agar passive form o'zi nimaligini bilmaydigan bo'lsangiz, passivni narsani passivni glagolni o'rganishingiz kerak. Bu narsani bilmay turib videoni ko'rishingiz best talk. Bu videoni ko'rayotganlar aktiv bilan passiv nimaligini уже biladigan bo'ldilar. O'shaning uchun beginnerlarni iltimos ko'ringa kelmasam, ular uchun afzal xolis video olamiz. I mavzuga qaytaylik. Okay, active form degi gerund o'zini simple ko'rinishini ko'ringlar. Bu verb bilan ing dan hosil topgan aniqi verb bo'ladi bizda. Ya'ni write ga biz ing ni qo'ysak, bizda writing hosil bo'ladi. Bu gerundda o'zi gerund by itself. Undan bizda passive o'tkazishimiz uchun bizda simple zamonda being so'ziga verb plus verb third formasi, ya'ni 3-chi formasi or verb ing ni qo'shar ekanmiz. O'shanda bizda being written bo'lar ekan. Juda ham oson. Buni misolunda ko'ringlar. Ya'ni aktivni formada bizda bo'ladi been enjoys. Nega enjoyga qizilda yozib qo'yganman? Chunki bundan oldingi videomda aytgan edim, enjoydan keyin keladigan so'zlar ing bilan keladi deb. Ya'ni enjoys watching bo'ladi. Watching bizda gerund bo'ladi. TV all night long. Anaqani gerund kiyotganligining sababi enjoyda bo'ladi. Bu active formda bo'ladi. Uni passive ga o'tkazish uchun o'sha gapni emas, passive form degan gapni ko'ramiz. He entered the house without being seen. Formulamga qaraymiz. Being ga qo'yibman. Seen qo'yibman. Seen o'tgan zamoni bizda seen bo'lganligi uchun see by itself kelyapti. Tushunarli? Ya'ni bu aktivni forma bo'ldi. U, ya'ni ben televizor ko'rishdan rohatlanadi. Bu yerda bola xonaga ko'rinmasdan kirdi, ya'ni u birovni ushlab olmadi, ushalmasdan turib kirib oldi, bo'ldi. Bizda passivni formada o'zi kimga effekt ko'rilayotganligi juda ahamiyatga ega emas. Bizga asosiysi natija bo'lishi kerak. Buni passiv o'zidan ham bilishingiz kerak. No, bu yerda he deb prosta men odamni mention qilayotganim sababi someone deb olsam bo'lardi bu narsani. Someone being seen. Tushunarli? Endi qaraylik. Bu narsani biz perfect formda ham o'tkazsak bo'lar ekan, perfect formga ham o'zgartirsak bo'lar ekan. Gerundda past simple bittada past bo'lgandan keyin o'z-o'zidan perfectga o'tib ketadi. Buni oddiy past simple o'zida qilolmaymiz mana. Simple o'zi kelyapti. Simple bilan biz past continuousda beradigan bo'lsa, gerund formasini, gerundning ma'nosini beradigan verb qilsak bo'lardi. No bu yerda bizda perfect o'zi kelyapti. Ya'ni perfect formulani o'zida activness qanaqa bo'lar ekan? Having verb 3-chi formasi yoki isini qo'shar ekanmiz. Bunga misolni ko'ringlar. I was ashamed of having talked to my teacher rudely. Men o'qituvchimga qo'pol gapirganligimdan o'zim uyaldim. Bizda aktivni forma bo'ldi. Bola nimadan qo'pol gapirishga qo'pol gapirganidan bo'ldi. Bu bola bilan непосредственно связанный narsa, то есть bolani o'zi qo'pol gapirganligi uchun u uyalyapti. Endi bizda past perfect passive forma having been verb 3 ed bo'lar ekan. Ko'rib turganlaringizda bu aktivga, bu passivga qilib qo'yganman. Bu holda bizda gap qanaqa bo'ladi? She was angry at having been cheated so easily. Ya'ni qiz bola sizlarga o'rgata olmamish endi mana endi. U shunaqa osonlikcha aldanib qolganligiga juda ham anaqa bo'ldi. Jahli chiqib ketdi. Tushunarli? Bu yerda bizda aldanganligi kelyapti. Bu yerda o'zi shunaqa gapirganligi kelyapti. Bu passive bilan active simple forma buni passive active bilan bilish kerak. Gerund formulasi buni mana ko'rinishda bo'lar ekan. Ya'ni oddiy aktiv biz ishlatadiganimiz, hozir beginnerlar ishlatayotgani bu simple form. Uni biz passive ga o'tkazishimiz uchun simple passive bo'ldi bu. Adashtirmanglar buni. Being verb 3 or verb is bo'ldi.
kombinatsiyasi. Buni perfectga o'tkazayotganimiz edi. Bizda bo'ldi. Active form having verb 3 or verb ed or buni biz passive o'tkazayotganimiz edi having been davomimiz. I verb 3 ed. Tushunali? Undan tashqari bizda определённый so'zlar bor, ma'lum bir so'zlar bor. Verblar, misol uchun verblarga want, need, desire, require degan verblarimiz bor yoki worth degan so'zimiz bor. Bulardan keyin bizlar agar gerund ishlatadigan bo'lsa, bularga plus gerund bo'lib keladi. Gerundli so'z bularga plus bo'lib, ing bulardan keyin keladi. Bunga bitta misol ko'ramiz. His house wants repairing. Ya'ni uni uyi anaqaga muhtoj, remontga muhtoj. Uni uyini remont qilish kerak bo'ldi. Want so'ziga o'tganlik uchun bizda mana bitta want so'zimizda berilgan. Undan keyin majburni qo'yamanmi? Repairing ishlatamanmi? Tushunali? Juda ham oddiy, agar active bilan passive nimaligini bilsanglar, formulani yodlab olib ishlatsanglar bo'ldi. Mavzu oddiyligiga qaramasdan, endi odam more advanced bo'lgan sari baribir определённый anaqalarga xatolarga yo'l qo'yishi mumkin. Hammada bo'ladigan narsa. O'shaning uchun buni praktika qilish uchun o'zingizlar gap tuzib kommentariya yozsanglar, men xolos chek qilib beraman. To'g'ri bo'lsa agar, to'g'riligini aytaman, noto'g'ri bo'lsa nimani hisobiga, nima xato bo'tganligini aytib beraman. O'rtoqlar, video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agar buni vobshe tushunmagan bo'lsangiz, bu narsaga keyinchalik xudo xolisi yana kelamiz, bu juda kattaroq bo'lmaydi. Biz oldin beginnerlar hazm qolishimiz kerak. Inshaalloh marta kelib qoldi уже, haftaning oxiriga marta ekan, уже keyingi haftalardan xudo nasib qilsa, beginner praktikasini qo'yaman. Beginner praktikasi deb уже o'tgan qoidalarimizga asosan уже mashq qila gap, mashqlar tuzishni, ozgina уже speakingimizni ham o'zimizga shug'ullanib, ana qilishni boshlaymiz. Ozgina praktika qilishni boshlaymiz. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos like bilan bajarishga qilinglar. O'rtog'ingizga yuboringlar. Agar kattaroq levelda o'g'ingizga bo'ladigan bo'lsa, ularga yuborsanglar, ularga ham bu narsa qiziq bo'ladi degan umiddaman. Kanalga podpisatsiya qilmagan bo'lsa, bizga podpiska qilinglar. Yangi videolarimizni kutib qolinglar. Ciao.